Aynan hozirgi mavsum uchun, qish uchun, qaranglar, qanaqa bir ajoyib, ko'zlarni quvontiradigan, ko'zlarni qamashtiradigan камушка larga ega шерсть matosidan ko'ylaklarimiz, Xitoy фабричный, cho'nchaklari mavjud. Размер lari XL dan 6XL gacha. Judayam odamni tanasiga yoqimli va libos, aynan ko'ylakni o'zi judayam issiq. Buni ustidan shunaqa yengilgina nimchalar kiyib ketsangiz bo'laveradi. Issiq badanni qaynoqqina qish faslida ushlab turadi. Bu ko'ylaklarimiz 40+, ya'ni 40 yoshdan yuqorida bo'lgan go'zal ayollarimiz va onaxonlarimizga tavsiya etyapmiz. Keling, yana bitta расцветка sini bering, Salim. Qarang, mana shunaqa расцветка si ham bor. Manimcha, aynan sizni didingizga muddao to'g'ri keladi. Endi yaqindan anaqa ko'ylaklarga berilgan узор larimizga ham e'tibor berib o'tamiz. Yoshim katta bo'ldi, o'ta bama'ni bo'lib ketishim kerak deyishingiz shart emas. Shunaqa chiroyli, нежный, натуральный Swarovski toshlar bilan yenglariga alohida jilo berish uchun ishlov berilgan. Oldida ham полностью shunaqa Swarovski камушка lar ishlangan. Murojaat uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz mavjud. Dubai House'ga obuna bo'lishni unutmang.